O'zenergo inspeksiya Buxoro viloyati hududiy boshqarmasi tomonidan energiya samaradorligi va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish masalalari bo'yicha amaldagi qonun hujjatlarida belgilangan talablarni keng tushuntirishga qaratilgan seminar tashkil etildi. Unda asosiy e'tibor energiya auditdan o'tkazish bo'yicha yuzaga kelayotgan savollarga yechim izlashga qaratildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Bugun global sharoitda energiyani tejash, undan oqilona foydalanish va energiya samaradorligini oshirish sohasidagi munosabatlarni tartibga solish eng ustuvor masalalardan sanaladi. Ushbu ishlarni huquqiy jihatdan mustahkamlash maqsadida 2024-yil 7-avgustda energiyani tejash, undan oqilona foydalanish va energiya samaradorligini oshirish to'g'risida qonun qabul qilinib, unda eng asosiy yo'nalishlar belgilab berilgan edi. Ma'lumot uchun qonun asosida 2024-yil 19-oktyabrda yoqilg'i energetika resurslari iste'molchilarini hamda bino va inshootlarni energiya iste'molini energiya auditdan o'tkazish tartiblarini belgilash to'g'risidagi qaror ham qabul qilinib, respublika iqtisodiyot tarmoqlarida energiyani tejash, undan oqilona foydalanish va energiya samaradorligini oshirishni ta'minlash hamda energiya iste'molchilarini energiya auditdan o'tkazish jarayonlarini samarali tashkil etish borasidagi ishlar ko'rsatib o'tildi. Ushbu asos yuzasidan mutasaddilar oldida turgan vazifalar ham seminar ishtirokchilariga batafsil tushuntirildi. Energiya inspeksiya Buxoro viloyat boshqarmasi va energiya auditor tashkilotlari bilan birgalikda bugun seminar tashkil qildik. Seminarni o'tkazishdan asosiy maqsad yoqilg'i energiya resurslarini iqtisod qilish va yoqilg'i energiya resurslari iste'molchilarini energiya auditdan o'tkazish tartibi bo'yicha tushunchalar va tavsiyalar berib o'tildi. Shu bilan bir qatorda seminar qatnashchilariga yoqilg'i energiya resurslarini iste'mol qilish bo'yicha tegishli tavsiyalar berildi. 2025-yil 2029-yillarda 183 ta korxonalar tomonidan majburiy energiya auditdan o'tkazish belgilangan. Shundan 2025-yilda 10 ta korxonalar majburiy energiya auditdan o'tkazilish ko'zda tutilganida 6 ta korxonalarda energiya auditdan o'tkazib, auditor tashkilotlari tomonidan chora-tadbirlar belgilangan. 2026-yilda 17 ta korxona tomonidan energiya auditdan o'tkazish belgilangan. O'zbekiston Respublikasining 2024-yil 7-avgustdagi qonunining 5-moddasida sanoat obyektlarida va binolarda energiya iste'moli yuqori bo'lgan qurilmalar, asbob-uskunalar, mahsulotlar jarayonlarining va texnologiyalarning energiya samaradorligini oshirishning milliy standartlari tasdiqlanishi bo'yicha aniq vazifalar ko'rsatib o'tilgan. Buxoro hududiy elektr tarmoqlari korxonasida o'tgan seminarda shu jihatlarga ham alohida e'tibor qaratildi. O'zenergo inspeksiya Buxoro viloyat hududiy bo'limi tomonidan tashkil qilingan energiya samaradorligini oshirish tadbirida ishtirok etyapmiz. Ushbu tadbir avvalambor respublikada energiyani samaradorligini oshirish, tadbirlarni ishlab chiqish, shu jihatdan korxonalar energetik tekshiruvni o'tkazishga bag'ishlangan. Energiya auditori sifatida taklif qilingan biz o'z taklifimizni berdik. Korxonalarda energiya samaradorligini oshirish uchun qanday chora-tadbirlarni ishlab chiqish kerakligini, ularni asl mohiyatini va real iqtisodiy korxonalarga tushuntiruv ishlarini amalga oshirdik. Muloqotda energiya auditorlari uchun yoqilg'i energetika resurslari iste'molchilarida hamda bino va inshootlarda energiya auditdan o'tkazishni belgilovchi texnik topshiriq hamda energiya auditorlariga qo'yiladigan minimal talablar borasida ham so'z bordi va galdagi ustuvor vazifalar belgilab olindi.